Ya. Hozda videoni ko'rib qolib chiqmasam bo'lmasakan dedim. Bitta o'ti o'zlardan kurtoy yasab olgan. Ha, o'zlarini sal qattiq qilib gapirsalar, o'zlarini kurtoy deb hisoblaydi o. Odam qaytib qopdilar. Qo'rqib ketdim ko'rib. Yomon qo'rqdim, oyoqlarim hali ham qaltiribdi. Shuhrat Musayev qaytib qopdilar. Biz qaytdik, biz emas deb chiqibdilar, voy. Yuragim qaysi tomondaligi esimdan chiqib qoldi Shuhrat. Seni o'zi ketib qaytishing odat bo'lgan. Necha marta ketdin, necha marta qaytgansan? O'tgan safar ham so'kinmayman bo'ldi deb yig'lab, ho'ngrab, singrab yana so'kinding orqasidan chiqib. Haligacha so'kinasan hozir ham. Sanga odat bo'lgan o'zi. Ketib qaytishlik sizlarda bo'laveradi-ku sizlarni panayotganida. Birinchidan, ikkinchidan san zapravkaga chiqib o'ylab gapirganlar nima deyapsan? Baqi chag'ir qilibdi. Manga gaz berimdi deb. Undan ko'ra gaz zapravkalarni yopib, benzin nozon qilishini so'ramaysan. Voy! Oydan tushgan Marsli. Bor, tagi bor. O'zbekistonda bo'lib turgan gazni olamitdi-ku. Gaz oddiy bor narsani olamitdi. Sanga o'xshagan hayolparast emas-da bardagilar. Ko'pchilik seni publikani tushunmaydi-da. Odamlarga ahmoqda seni kuzatib o'tirganlar. Publika qilishsa mana patqalinmasman desa Tanzila Narbayeva sizni hurmat qilaman. Siz bilmasangiz kerak qo'lingizdagilarga ayting. Sizga borib primoy qilib ko'rsatsin. O'shanchalik maqomda ishlaydigan odam pastda nima bo'layotganini bilmaydimi? Juda yaxshi biladi hamma narsani. Sen publikaga o'ynaysan. Bir tomondan xalqqa yon bosganda gap qilib turib, ikkinchi tomondan u tomonga yon bosasan. Sen o'rtadagi shaxssan. Tuslanasan. Sanga quyoshimda tushganda har xil rangga kirasan. Seni bir xil yuzing, bir xil ranging, bir xil tiling, bir xil pozitsiyang yo'q. Seni oldi ovozlaring ham tarqagan. Akalaga ayting, uni unaqa qilib yuborsin, buni bunaqa qilib yuborsin degan seni kimligingni juda ko'pchilik tanib bo'lgan. Baribir bor hali ham seni xalqqa yon bosadi deb o'ylaganlar. Hozir sen o'zingcha video qilib chiqibsan. Nimani olib chiqding hozir? Bo'ladigan narsa mana shu. Bir kallaga sig'adigan narsami O'zbekiston bo'yicha gaz zapravkalari nech mingtaligini bilasanmi? Qaysi jinni unga ruxsat berib benzinni tushirardi? Bo'lmaydigan narsalarni gapirib chiqasan sen. Yo'q, u bo'lish mumkin emas bo'lgan narsalarni. O'sha yerda ham seni qo'llab-quvvatlab o'tiradiganlar bor, baribir endi iloji yo'q ekanda. Guruch qurmasiz bo'lmaydi deydi-ku. Juda qattiq qaytib tashlabsiz, qo'rqib ketdim, endi nima qilamiz endi? Yomon qaytaveribsiz-ku. Shuhratjon. Ha? Mana qaladigan qilib, ha? Ha, ko'rishsizmi? Biz ketmadi hech qayerga. Qaytmadi ham. Mana shu yerda hali ham shu yerda emas mabodo. O'zingizga kelib olay. Mana ma, realni taklif beraman. Realni bo'ladigan narsa. Mana Dubayda, Amirliklarda, Arabistonlarda sotgan neftidan har yiliga, har bitta fuqarosiga 10-15 ming dollarlab daromad beradi. Hech nima ish qilish shart emas edagi shaxslar. Sizlar nimani talab qilishingizni mana ham ideya beraman. 10-15 ming dollar talab qilmani. U kerak emas, mayli. Davlatimiz rivojlanishi uchun o'sha. O'zingizni O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan pulni berib turib, mana bu pul gaz quyib ber, uyimda gaz bo'lsa, svetim yonsin degan narsani talab qilinglar. Bor narsani. Belgi yo'q, gaz zapravkalarini yo'qotsin, zapravkalar benzinlarni ozorlatsin, u bo'lmaydi g'on narsa u. Realni bo'lmaydi u.